Qo'shnimiz tomonidan vahshiylarcha orqadan pichoq urilib o'ldirildi. Qotilligini ham bajarishib bildi, qatiga nima qilib xanjar sanchishni ham bilgan. U odam soppasoq odam. O'ziga sagan samodelni xanjarni olib, qo'llari bilan bo'yinlarida fontan bo'lib oqayotgan qonni ushlab, nima deydan, spokoyni turib, nima qilasiz, ko'ring, chaqirib. Skoriy yordam bermaydi. Skoriy yordam bermaydi, men o'ldirdim. 02 ni chaqirlaring. Qoniga belanib cho'milganda yerda yotdi. Bir ahvolda. Ani xanjari, mashinada xanjari stolga qadab qo'yibdi yana. Men o'ldirdim eringni, sen militsiya chaqirgin dedim. Qonuniy jazosini olish eng og'ir jazo. Eng og'ir jazo. Nevaralarining ko'zini oldida bo'lgan ish. Otamni o'sha o'ldirayotgan syujeti butun internet tarmoqlariga tarqab ketdi. Afsuslanish yo'q. Bilasizmi, ustimizdan naglo shunda kulib ketyapti, ustimizdan kuldida ketdi. Zarodini o'ldirdim deb. Afsuslanish yo'q. Bu Afg'onda xizmat qilganda bunga ligota bormi? Yo'q, har bitta odam xizmat qilib kelsa Afg'onda bu odam o'ldirishi mumkin deganimi? Bizimizni chirchi xalqimiz 2 metrga 5 metr joyga butun nimalarni begunotlarni to'ldirib qaror oladigan paytda mumkin emas. Bizda bitta qaror chiqarib shu xalqni tinch qo'yilsa, bular ham o'sha bitta sigirini sutini sotib kun ko'rayotgan oilalar, o'sha sigirni ko'chaga olib chiqib dalada poligonda boqolsa, ana bu maqsadga muvofiq ajoyib ish bo'lardi. Assalomu alaykum. Men Shokarimova Kamola, Chirchiq shahrida, Tsakovskiy 1-avida yashayman. Shu yil 19-iyun kunida uyimiz yonida shu kech soat 8-larga yaqin hovlimiz to'g'risida skameykada adam Shokarimov Shorasur Shohsultonovich qo'shnimiz tomonidan vahshiylarcha orqadan pichoq urilib o'ldirildi. Biz o'sha kuni hammamiz mehmondan keldik-da. Adam bilan birga hammamiz. Endi biz uyga kirib ketdik. Adam skameykada qo'shnilar bilan qoldilar, o'tirdilar skameykaga. O'tirdilar. Endi u qo'shnimiz o'tib qaytib poylab turgan, yurgan ekan. Adamni ko'rib orqalaridan, chunki orqa tarafdan kelib, orqadan ichgan, unaqa ko'p ichmagan, azginagina unaqa kayp hammasida, no azgina ichgan. Orqa tarafdan gapirgandi. Shu gapirayotganda yur gaplashib olamiz, yo nimadir deyotganda adam mundoq qarab, ichgansan bor uyinga, masalan bilan gaplashmayman deb aytganlar. U yana nimalardir dedi. Shuni keyin adam daji qaramay yonlaridagi eri xotin qo'shnimiz bor. Shular bilan gaplashishda davom ettiladi. Kutilmaganda shunaqami deb u orqadan qo'ynidan uzun o'ziga sagan samodelni xanjarni olib, ikki tarafi lezviyali xanjarni olib, kutilmaganda adamni orqalaridan bo'yin sohasiga tiqib, oxirigacha tiqib, o'sha yerda orqaga tortgan adamni. Adam kutilmaganda endi u yonlarida o'tirgan qo'shnim shok nimasida shartta turib, u уже yiqilish, adam keluvligi orqaga yiqilishganda shu o'ldirgan odam bilan. U pichog'i chiqarib, ikkinchi marta pichoq uraman deganda, yo o'tirgan adam bilan gaplashib o'tirgan erkak qo'shnimiz yugurib turib uni tepib yorgan. I ushab turgan. Chitib yana u qo'lidagi pichoq bilan adam o'rnilaridan turib, endi tabiiyki, men bu qo'llari bilan bo'yinlarida fontan bo'lib oqayotgan qonni ushab, shuni bitta turib turishga ham anaqa bo'lmasdan nasmirt yiqildilar-da, o'sha yerda qonlariga belanib. Bu voqea o'sha bolalarni ko'zini oldi. Bolalarim, mana ikki nafar bolamni ko'zini oldida bo'lgan. U kishining kelini ham shu yerda bo'lgan, shu yerda o'tirishgan odam bilan obitsani. Shu o'ldirgan odam o'ldirgan kishini oldilarda o'tirgan shu kelin ham shu yerda yurgan, keta olmasdan. Xanjar qadaganida adamni arteriyalariga arteriyalarini kesib yurakka qadagan ekan, juda uzun xanjarin. Shunda mani 10 yashar farzandim yugurib kelib adamni ko'tarmoqchi bo'lgan boshlaridan. Undan uyga yugurib kirgan, 2 kun oldin onam operatsiya bo'lib yuraklaridan shuncha seremoniya qilib operatsiyadan chiqqandik, endi bolnitsadan chiqqandik. Onamni chaqirgan,
Uyumuz oldu da, aptekada ben işleyemem. İkide farzandım, kolu kona kaldı. Ben aldım, yürüp gelişti, dadam çoğalıp koyuştu. Ben şimdi yürüp geldim. Pulsu yoktu, lakin şimdi yüreğe masaj kıldım. Nefes verdim, şu kuzlarını bir yana ketkendi. Ucu uşattı, uzadı. Nasıl bir türlü geldi ucu. Şimdi... Skoruyu çakırdık, skoruyu çakırdım, bilmiyim ben. Onda ben atrafı karamadım, karasam hancar... İskamiyeye kadalgan hancar durdu, juda uzun idi. İyi tepelerde, adam tepelerde, o şu adam durup tıkarıp. Yordam soradım, bakırdım, çakırdım. Bir grup darvazanı açıp, uzumuzu moşnanı alıp çıkmakçı buldum. Koştum, oldu, gün kurup kaldım. Rülge otur dedim. Adam mı? Kutaramız dese, sırganıp getirdik ama cöller kan bubi oturdu. Uzumam kan gibi elendim. Ayağım gibi arkası deneyi tartıp adam çıkardıydı. Ekstrini gibi vardı. 2 minutta kaydım ben çakırıştı çıkarıp kırıp getirdik. Uzu dedi, arteriye ketken arteriye anca kan yukat geldi. Hakikaten cüde kop kan ketken idi. Sabırlı boyuyla dediler. O şapaytta onam yugurup çıkkanları da bizden aldın onam birinci çıkkanları da. O şunlar sana korup yugurup dört salıp. Skoruyu çakırıyla. Skoruyu çakırıyla da şok ve halatı dört salıp yığılavat gelirleri de. O şu öldürgen adam, o şu koşnumuz. Demin dedin, spakoyu turup, ne makalasıyla skoruyu çakırıp. Skoruyu yordam vermiydi. Skoruyu yordam vermiydi. Bilse çakırlarıyın. Nolikini çakırlarıyın. Dip, anakam. Meditano pıçağı skamiyekage şartta kadap koydu de. O adam soppa soq davlat ishida ishlaydi. İşlagan, pensiya olgan, kimpromda ishlab, pul olgan, pul sanashi biladi, ichishi biladi, boshqa qilishi biladi. Mana spetsial qotillikni ham bajarishi bildi, qatiga nima qilib xanjar sanchishi ham bilgan. U odam soppa soq odam, u jinni emas u. O'sha kuni 19-chi kuni shomdan keyin biz keldik. Nimadan mehmon davchilikdan shamol bo'lib turdik. Xo'jayinim qo'shlar bilan chiqib o'tiribdilar ko'chada. Har kuni o'tirishadi ular gaplashib. Men endi mening yuragim nima bo'lgani shu shamol bo'lib qoldi deb uyga kirdim. 5 minutga qolmasdan qiychi bo'ldi. Shunda chiqib yugurib chiqib qarasam nevaralarim dotlab yotibdi. Yerda bir odam yotibdi, kimligini tushunmay qoldim. Yugurib borsam xo'jayinim qoniga belanib cho'milganday yerda yotibdi. Bir ahvolda. U bo'lsa turibdi. Ano xanjari, mashinta xanjari stolga qadab qo'yibdi yana. Skoriy chaqiringlar, yordam beringlar deb dodlab yig'lab baqirib yotibman. Hamma shokda. U menga aytadi: skoriyni nima qilasan? Men o'ldirdim eringni. Sen militsiya chaqirgin dedi menga. O'z og'zi bilan menga shu gapni gapiribdi. Shu bilan skoriy ham vaqtida kela qolmadi. Xo'jayinim mashinaga solib zo'r qo'yib yuborishdi, shu tuzni buzilgan ekanlar. Jon joyiga urgan, yuragigacha qadar. Mayli, qonuniy jazosini olsin, olishini istayman men uni. Mani erim bir mgnaveniyada o'ldilar. Unaqa qiynalmasdan. Ish, buni nima deydi? Sudda qonuniy jazosini olishini. Eng og'ir jazosini. Eng og'ir jazo olsin. Keyin o'sha voqea bo'lgandan keyin menga xabar berishganda men yugurib yetib keldim taksidan tushishim bilan. Men tushunmadim. Men o'yladimki, menga aytishdiki, pichoqlab adezi pichoqlab qo'yishdi dedi. Men o'ylamadim, balkim o'tputlarga pichoq sanchib qo'yishibdi deb o'ylagan nimada keldim. Kelsam hamma joy odam tumonat. Savolim, birinchi savolim kim deyapmanda, imani yugurib kelayotganimda bir qo'shnim quchoqlab ushadi, kemelisa xodimlari meni ushashdi, tortishdi. U o'ldirgan odam skameykada o'tiruvdi. Men uni oldiga boraman deb talpinsam, ular meni chetga tortishdi. Men uni oldiga yaqinlashtirishmadi. Shu bilan hamma joyi organ xodimlari, nachalnik militsiya, uchastkoviylar, lekin uchastkoviy o'shda bor edi. Ikkitami, uchtasi turdi. Keyin hammasi kelishdi. И то сразу мас кеч келишди. Келишинчи хамма шокта бўлдим. Мен шунда ўзим у яққа 102-га телефон қилиб боришим керак эди, у яққа. Учаска ўрган эмас. Шу пайтда мен адамдан овора бўлиб қолдим. Муштарига жўнатдим болларини, неваларини. Неваларини кўзини олдида бўлган иш, у 10 яшар, 8 яшар неваларини кўзини олдида бўлган иш у нарса. Stresda. Stresda hozir bolalarim bechora. Psixologga boryapmiz. Bu yugurib keldi, shuncha harakat qildi, o'zlariga keltiraman deb. Bo'lmadi baribir. Yosh 60 dan oshgan balobatlar Afg'onda xizmat qilgan, unga ligota yon bosib nima qilishayotgan shakli. To'da. Hozir mahalla yurib, qo'qanaqadir qog'ozlar yig'ib, qo'qoydirib yurishgan ekan qo'shnilarga.
Şimdi ben ne memez, ben de ben yetmekçimem. Bizeki en yaman kattık anaka bu gene. O şu konu vakaya cahidi. Tu o şu vakaya haması biz anı kolumuzu deyem. Dervazamız tepesi de üçte kamera bor. İyi o şu skamikanı tepesi de kuştunma kamerası bor. O şu kameraya yakarak çıkken. O şu konu o kameranın siyumkasını o kuştunma üyüge üçte formada milise kodumu kırıp telefonuna siyumka kılagen. Uşa xolat. İ ikkita grajdanskiyda kirishdi dedi. U tergovchimiz, prokuratura tergovchisi i 02 da tergovchi Husniyor degan bola. Kirib ular siyomka qilishgandan keyin ular bizani ham, o'sha qo'shnimizni ham xartini, o'sha kamerani xartini olib ketishdi. Bizga ish bo'yicha kerak deb. Biz uni berdik. Biz ulardan iltimos qildikki, ichidagi zapisi bittasi ham o'chib ketmasin dedik. Ular shu narsaga va'da berishdi, 2 kunda yo 3 kunda olasizlar qaytarib dedi. Biz xo'p dedik. U zapis faqat o'sha voqea bo'lgan zapis men telefonimga o'tkazib oldimki, ertaga o'sha nimagadir kerak bo'lib qoladi. Biz oila a'zolarimizda faqat menda bor edi bu zapis. Ular xarta olib ketgandan keyin bizani mana shu fojiamiz o'sha otamni o'sha o'ldirayotgan syujeti butun internet tarmoqlariga tarqab ketdi. Biz boshda ishonmadik. Bitta tanishimiz, ikkita tanishimiz gapirdi, ishonmadik. Prokuraturaning tergovchisini oldiga bordik. Mana shunaqa tarqab ketibdi dedik. Qani bu zatsepka bormi? Ko'rsatinglar, o'zingizlar ko'rdinglarmi dedi. Yo'q dedik. Lekin dedik, formadagilar siyomka qilgan, o'sha olib ketgandan keyin tarqavatdi bu narsa dedik. Mayli, men harakat qilaman dedi. Ichki rasledovaniye dedim. Xodimlarni o'zidan dedi. Surishtirib nima rasledovaniye qildirib beraman dedilar. Shundan keyin biz mana o'zim ko'rdim kecha guruhga bor ekan, voditeli Chirchiqa degan. O'sha guruhga kirdim. Uni ham menga aytishdi, shu guruhda bor ekan, ko'rgin deyishdi. Kirdim, ko'rdim. Bir yigit o'sha videoni tashagan. Uni mana ko'rsatishimiz ham mumkin. Salmanov Elnur degan bu yigit tashagan. I ko'pchilik yotta kommentariya yozgan. Mana hozir bugun nima qilsam yana yo'q tanimaymiz. Biz ulgurdik screenshot qilishga, u adminni o'chirib tashadi, yozdi. Men talab qildim. Bu kimnidir oilasidagi fojiasini naqli olib g'ibatmi bu guruhga tashab, bu nima qilmoqchi? Men adminga yozdim. Admin menga aloqaga chiqing, kim dedim, men nima edi dedi. Men aytdim, bu qanaqa guruhpa dedim. Bu dedim, yo'l haqida gaplashinglar, mashina haqida gaplashinglar. Nimani aytvas dedi. Palon kuni dedim, palonchi tashagan video haqida aytibman. Uyalmaysizlarmi birovni dedim, oilaviy fojiasini bizdan ruxsatimizsiz dedim. Yana dedim, obsuждение ketgan dedim. Siz adminsiz dedim. Shu narsani o'chirib tashlasangiz bo'lardi-ku desam, men 24 soat dedi, o'tira olmayman dedi. 24 soat o'tirmasang bu narsaga 2 kun bo'pti, ko'rgandursan dedim. Bir og'iz dedim, o'chirib yo bir nimadir gap yozmagan ham daji. Men o'sha kommentariy yozgan har bitta odam bilan o'zim lichni gaplashib, lichkada gaplashdim. Ular endi uzrini so'rab to'g'ri tushuning deyishdi-yu. Lekin mana bugun hozir qarasam, YouTube'da ham uje bor bu narsa. Novosti Chirchiqa bugun. Chirchiq yangiliklari bugungi degan kanal anaqa bor ekan. O'sha yerda ham shu narsa bor. Hozir butun Chirchiq tugur butun Toshkentda, agar O'zbekistonda bo'lmasa, bizani mana shu biz xohlamagandik. Bizani o'sha fojiamiz ko'chaga tarqalib, otamni shuncha vahshiylarcha o'lim topotganlarini biz hammaga ham aytmoqdik, o'sha narsa oshkora bo'lmasligini xohlamagandik. Bizani anaqamiz shu, mana shu kim tarqatganini, nima maqsadda tarqatganini bizga bilib berishsin, topib berishsin. Shu odam o'ldirgan odamni kecha olib kelishdi. Jinoyat joyda ko'rsatib berish uchun men chiqdim, shu odamni ko'zini ko'rish uchun chiqdim. Afsuslanish yo'q. Bilasizmi, ustimizdan naglo shunda kulib ketyapti, ustimizdan kuldida ketdi. Bugun tergovchiga bordik. Bilsak, Zarodini o'ldirdim deb. Afsuslanish yo'q. Nima sababdan bitta oilani erkaksiz qoldirib, otani farzanddan ayirib, otani o'ldirib bu Zarodinimi yoki Afg'onda xizmat qilib shu narsani o'rgandimi? Odamni orqasiga indami kelib pichoq tiqib, bitta oilani qon qashsa deb, farzandlarni yetim qilib qoldirib, bu Afg'onda xizmat qilganda bunga ligota bormi? Yo, har bitta odam xizmat qilib kelsa Afg'onda bu odam o'ldirishi mumkin deganimi? Adekvatni odam, davlatchida ishlagan bo'lsa, oila bola chaqasi bor, mahalla ko'y hammasini biladi. Xo'p, hozir mahalladan spravka yig'ishayotgan ekan. Shu bu neadekvatni, shu bu jinxonaga kontujinni, shu bu. Xo'p, kontujinni mahalla bilibdi.
Şu paytgacha bilgan ekan, oilasi bilgan ekan. Nega uni uchotga olmagan sirozi? Bu aholiga ham, yon atrofida yashayotgan odamlarga ham bu ziyon-ku bu. Bu любой payt nima kutsa bo'ladi bu nimani? Bu jistoka. Bizlar nima endi ikkita farzandim, mani 10 yashar, 8 yashar bolamni oldida bo'lgan shu ko'zini oldida. Bolalarim hozir kuppa kunduzi mendan 2 metr nariga o'ta olmaydi. Shokovi sastayanida. Ko'zini oldida bo'lgan narsa. Endi nima? Biza bu mahalladan bu ertaga bu sumashchi ekanda buni chiqarib yuborish jinxonada 1 yil o'tirar, 2 yil o'tirar, chiqib kelib yana keladi shu mahallaga. Men nima onammi, ikkita farzandimmi olib betdan ko'chib ketishim kerakmi? Yo bunga ruxsat bormi? Qani qatta qonunda bor shu narsa bu Afg'onda xizmat qilgan, bu 50 yoshdan o'tgan, bu kantujni ekan degan joyda odam o'ldirish mumkin degan joyi bormi? Yo bu ustun Muhammaddan, shu bu Afg'onda xizmat qilgan, Afg'onda shu narsani o'rgatishganmi yoki? Agarda mayli erkak bo'lsin, olishsin, kurashsin, urushsin kelib otam bilan yuzma-yuz bo'lsin. Otam orqasi o'tirib tili qaramaganlar ham ichmagansan, bor ket. Ichmagansan, dam ol deganlar. Shota bir narsani noto'g'ri aytvasan, bor ket deganlar. Shota darshi gaplashib o'tirgan joylarida. Bu shunchalik orqadan kelib urgan bu aqlga sig'maydigan vahshiy odamni qilig'i. Bizagacha biz haqiqat so'ravamiz. Bizani shunchalik otamizdan ayirib, hozir bizani dardimiz hech kim tushunmaydi. Bu narsa bizni bekitgan sarin butun shaharga yoyilib ketgan. Hamma internetda hamma ko'rgan bu narsani. Raz ovoza bo'ptimi? Biz ham majbur bo'ldik shuni internetga chiqargan. Bizaga haqiqat top, haqiqat so'ravamiz. Jazo olsin, qonuniy juda ham jistoki jazo olsin. Mana otam uncha-muncha ani ko'chada yuradigan emas. Mana otam qanaqa odamlar bilan yurgan odamlar. Hurmatlari bor edi. Haqiqat talab qilganlar doim mana otam. Ko'chada yo'llar qildirganlar, kim bo'lsa yordamlar berganlar. Maktablarda yordamlar berdilar. Bolalarga ko'chada mana bu podrostklarga mahallalarda yo'llarni asfalt qildirdi. Mana yaqinda yo'llarimizni, ko'chalarimizni asfalt qildirib o'rnatganlar. Pishxodni palasalar chizdirib, svetoforlar o'rnatib, qancha yordamlari tegdi shu shaharga? Qancha tuhmatlarga qoldilar odam? Tuhmatlarga qoldilar, uylarimizni buzdirmoqchi bo'lishdi qo'shnilarimiz. Shuncha yozishdi ustimizdan. Adam biz uchun bizan oilamizni himoya qilib shunaqa bir yomon ko'rinib qo'shdilarga. Bu uni shaxsiy adovati nimaga bu bunchalik vahshiy odamki bu nima uchun sababi nima? Yana afsuslanish yo'q. Oilasi mayli oilasida gunohi yo'qdir. Gunohi yo'q oilasi biz tushunamiz. Bu odamga biz qonuniy juda jistoki jazo olishini xohlaymiz. Biz mana 3 ta ayol qoldi. Boyaga yetmagan bolalarimiz bor. Shularni ko'zini oldida bo'ldi. Ham otasi, ham tog'asi, ham dodasi bo'lib katta qildilar bolalarimizni. Nima sababdan bu bunchalik haqiqat yo'qmi mana? Adam doim haqiqat taraf bo'lganlari uchun adamni ko'pchilik odam yoqtirmasdi. Hamma narsa mumkin, nima deydi uni? Sovet odami bo'lganlar. Mahallaga begina mashinalar kelmasin deganlar. Mana mamta nechta bola. Zaklar qo'ydirdilar. Zak bor mahallani boshida. Qo'ydirdilar, mana shu mashinalar uchib kiradi hozir shoferlarda dedilar. O'pkasini qo'ltiqlagan yosh bolalar o'ynaydi, samokat uchadi, velosiped uchadi, darvozamizni tegi, domni tegi, nechta mahallani bolalari shetdi. Men qo'shnilari bo'laman, shu domda turaman. O'sha marhum. Ha, marhum chorasida ekan, qo'shnisi bo'laman. O'sha kuni nima bo'lganda meni ko'rdingiz? O'sha kuni chiqdik ko'chaga, o'tirdik soat 7 yu taxminan 15larda. Keyin men o'tirgan joyimda xotinim bilan o'turdik. O'sha kelini keldi o'sha odamni. O'ldirgan odamni kelini kelib o'tirdi, doim biz bilan o'tirardi. Shu ayol o'tirdi yonimizda, deti bir 15 minutlardan keyin shorasilarga keldilar. Mana qizlari bilan oilaviy mashinada kelib to'xtab, salom berdilar, bu yoqqa kelib, mashinani uylariga qo'yib, keyin tushib, mani yonimga o'tirdilar kelib. Uyga kirib chiqqanlaridan keyin. Endi o'tirganimizdan keyin voqea joyida shu o'tirdik, bir xuddi shunaqa 10-15 minutlardan keyin o'sha odam keldi. Yonlariga o'sha odam qo'shnimiz keldi, o'sha Tohir aka qo'llariga yelkasini qo'yib, esingda bormi maktab davrini eslatib ketdi. Bir bunaqa narsa bo'lmagan bo'lsa ham, shora solgan bemalol orqa bilan o'tirib, daji qaramadilar ham orqaga, mana shundoq. Turgan joylarda qo'llarini olib, "Ishingda momo maktab, qo'l maktabga eslamagin, samandan yoshsan, samman bilan o'qimagansan." deb aytdilar. Keyin shu orada baqir chaqir bo'lgandan keyin ayolim bu kirib ketdi. "Voy, Farruxga qaring, pichoq tiqib qo'ydi" degan ekan. Mana qarasam, o'n sohasi bo'ynida pichoq tiqilgan ekan. Haqiqatdan o'sha odam tortib, o'zlari imdod pichoq chiqarib, qon bo'lib ketdi ham yo. Keyin birdaniga yiqildilar. Shu bilan u odamni ayolim itardi. Men uni qo'ldan pichoq olaman deb yo'ldan sakradim. Xullas
Urdum ham balkim tepdim ham esim bilan. Kechmar turmoqchi bo'lganda. Shunga yotib oldilar, lekin diqqat bu yoqda edi-da, o'sha qo'lda pichoqini. Kichkina bolalar bo'lgani uchun baribir o'sha himoya qilib, o'sha narsani yonini olgandek bo'ldik. Shu bilan bir pastdan keyin shu qo'lim qushni chiqdi, mushtariy qizi yugurib chiqdi dorixonadan. Shu oilalari chiqdi. U pichoqni noldim, pichoqni tiqdi, hamunga skameykaga tiqib. 03 chaqiramiz, sen 03 chaqirmaydi. 02 ni chaqiruvinglar deb aytdi. O'tirdi, sigaret chekib o'tirdi o'sha yerda pichoq yonida. Shu bo'lgan shu. Hurmatli prezidentimiz, shu holat bo'yicha bizga amaliy yordam berishingizni so'rayman. Oilamizga yordam bering iltimos. Na o'zingizni nazoratingizga olishingizni so'rayman shu ishni. Sizdan boshqa yordam beradigan inson yo'q, sizdan boshqa rahmdilimiz yo'q bizga. İltimos yordam bering.